Assalomu alaykum, akalar, ukalar, hammalaringga rahmat. Mana biz больница ga keldik. Лечения larda olib bo'ldik. Sizlarni yordamlaring bilan, Xudo xohlasa, operatsiyaga tayyorgarlik ko'ryapmiz. Ertaga operatsiyani o'tkazadi. Hammalaringga rahmat. Sizlarni yordamlaring bilan 50 ming, 60 ming so'mdan yig'ildi. Xudo xohlasa, ertaga operatsiyani boshlaydi. Hammalaringdan biz minnatdor. Bizdan qaytmasa, Xudodan qaytsin. Hammalaringga rahmat, hamqishloqlar. Hammalaringga rahmat, duoda bo'linglar. Ertaga, Xudo xohlasa, operatsiyadan yaxshi o'tib olaylik. Hammalaringdan minnatdorman. Assalomu alaykum, kanalimiz kuzatuvchilari. Bizni uzoqdan, yaqindan, musofir yurtdan kuzatib turadigan barcha obunachilar, hammalaringga rahmat. Mana shu ro'za, Ramazon oylarida mana shu Zikrullo akamizni video qilgandik. Man bir narsadan xursandman, shu o'ylagan o'y, xayol, niyatlarimiz amalga oshganiga. Bizga pul o'tkazgan, bizni videolarimizni tarqatgan, bizga layk bosib, поддержка qilib, tarqatib, yaxshi komment yozgan barcha yoru do'stlarga rahmat. Mana shu Zikrullo akani ahli oilalari nomidan mana shu minnatdorchilik bildiraman. Mana shu obunachilarga, bizni kuzatgan, bizni qaysi saytdan kuzatgan bo'lsangiz, hammalaringga rahmat. Joninglar sog' bo'lsin. Zikrullo akani inshaalloh operatsiyaga tayyor qilindi. Yana ham duoda bo'linglar. Bizga yetarlicha pul summa tushdi. Boshqa tashlamasalaring ham mayli. Endi minnatdorchilik bildirmoqchiman, qanday qilib bo'lsa ham mana shu kommentga, mana shu videoni kommentiga yaxshi duo qilib qo'yinglar. Mana ertaga, Xudo xohlasa, 2 aprel kuni inshaalloh Dushanbeda Istiqlol больница sida Zikrullo aka operatsiyaga kirib ketadilar. Bizga mana shu, yana aytaman, pul o'tkazgan barcha, mana komment yozib, layk bosganlarga rahmat. Yana ham duo qilib, shu videoni layk bosib, duo qilib yozib qo'yinglar kommentariyasiga, shu Zikrullo aka eson omon operatsiyadan sog'lom bo'lib chiqishlari uchun. Mana shu sizlardan ham, mana shu ahli oilalariga, hammalaringga, man o'rtadagi biz sababchi insonman. Ko'proq mana shu xalqimiz yordam berishdi. Rahmat hammalaringga. Zikrullo akani inshaalloh ertaga operatsiya kunlari duoda bo'linglar. Joninglar sog' bo'lsin. Kimdir bir bergan bo'lsa, barakasini bersin. Oilalaringni baxtiga sog' salomat bo'linglar. O'zlaringni ehtiyot qilinglar, hech kim kasal bo'lmasin. Rahmat hammalaringga, biz minnatdormiz.